Avvalo assalomu alaykum sizlarga. Bugun mana Andijon baliq xo'jalik Ulug'nor tumanida Orzuxonaya dam olish maskaniga tush kelsangiz, doim kelaverasiz, mana shu yerda baliq, mana YouTube'ga olingan narsalar hammasi bor. Bir juft qo'shiq ham aytib beramiz. Biz ham shu yerda bo'lamiz, xolosda. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, o'g'il bola bo'lib tug'ilgan erkaklar. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, o'g'il bola bo'lib tug'ilgan erkaklar. Biz tug'ilgach o'g'il deya suyundi onamiz. O'l bo'lchaydan aylanay dedi dadamiz. Ish kelib qo'ysalar qurrag otamiz. Oyog'i bir gap bo'lar, hozir aytamiz. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, o'g'il bola bo'lib tug'ilgan erkaklar. Yigit bo'lganingdan keyin qaraydi qizlar. Sho'x yigitni ko'zlari uchun alol qizlar. Ne qozonda chiz biz bo'lsa, xizmatda bizlar. Ne tandirda chiz biz bo'lsa, xizmatda bizlar. Ay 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 ay. Hayot ermaklar, o'g'il bola bo'lib tug'ilgan erkaklar. Papayra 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 parayra papayra papayra papara parayra papayra papayra papara rayra la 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 la. Omon bo'ling yurtdoshi, katta kichik tengdoshi, sizlar aql bo'lsangiz ko'kka yetadi boshi. Tinchlik bo'lsin derimiz, o'ynab kulamiz, yeymiz, yurtdoshimiz aytganlar hech kimdan kam bo'lmaymiz. Hammamizni baliqxonada xursandchilikka yetkazsin. Sog' bo'linglar.